Неважно, nima sohadasiz, nima biznes qilyapsiz, katta kichkina yo'lingizga o'zingiz ishlaysizmi? Hozirgi kunda agar siz ChatGPT dan aktiv foydalanmayotgan bo'lsangiz, demak siz konkurentlaringizdan orqada qolyapsiz. Sun'iy intellekt ChatGPT bu vaqtinchalik hype bo'lib, trendga chiqib, ertaga yuvib ketadigan tam очередной proyektlardan bittasi emas. Bo'ldi уже bu odamzodning hayot tarziga kirib bo'ldi, o'zini o'rnini egallab bo'ldi. Xuddi mana mobilniy telefon, kompyuter, internetga o'xshab. Ko'pchilik hali ham ChatGPT ni просто tekst yozib beradigan приложение ilova deb o'ylaydi. Yo'q, bunaqa emas. Bu juda ham bitta katta kuch bu. Butun boshli industriya bu. Absolutno любой sohada, любой узкий sferada ham ishini ustasi, o'sha ish mutaxassisi desa bo'ladi. Unga savol berganingizda u javob berishdan oldin yuzlab, minglab источникlardan ma'lumot yig'adi. Kitoblar, statyalar, har xil keyslardan keyin o'sha ma'lumotlarni analiz qilib, optimalniy variantini chiqarib beradi. Undan foydalangan sari bilasiz, bu juda ham katta, hattoki xavotirga soladigan darajada kundan kunga aqllilashib boryapti. Bilmadim 5 yildan keyin nima bo'ladi. Ishqipanu Terminatorda Skynet bo'lmasa bo'ldi. Eng qizig'i bu kuch bizga dostupnida. Bepul. No при этом haligacha ham ko'pchilik bundan foydalanmaydi. Misol uchun, kompyuter, internetdan foydalanadigan buxgalter, ruchka qog'ozida o'tiradigan buxgalterdan necha baravar produktivniy bo'ladi. Boshida hamma narsaga ishlatib ko'ring. Rasmlar tashing, analiz qilib bering, analizga va shu usta. Nimaga qodirligini, qo'lidan nima kelishini, qatlada sizga yordam berishini bilib oling. 100% ishonchim komil, ChatGPT o'zini intellekti bilan sizni udivit qiladi, hayratga soladi. Sun'iy intellekt ChatGPT dan foydalanish уже hozirgi kunga kelib bu zamon talabi bo'lib qoldi. Xuddi kompyuter bilish, internetdan foydalanishni bilishdek bo'lib qoldi. Xullas, ChatGPT sizni shaxsiy, personalniy assistentingiz bo'lishi kerak. Keyingi videolarimda ChatGPT dan to'g'ri va oson foydalanishni ko'rsatib o'taman. Подписка qilib qo'ying.